Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Nazokat turmush o'rtog'ining qo'lidan narsalarni oldi. Yaxshi o'tiribsanmi? Deya tuflisini yechib ichkariga kirdi Davron. Yaxshi, siz kiyimingizni almashtirib yuvinib turing, men ungacha dasturxon yozib, ovqat suzib kelaman. Ertaga ishga barvaqt ketishim kerak. Shuning uchun ertaroq yotaman, deya Fotiha o'qidi Davron ovqatlanib bo'lishgach. Nazokatning peshonasi tirishdi. Yuz ifodasi o'zgardi. O'rnidan shartta turdi-da, jahl bilan yotoqxonaga kirib ketdi. Buni ko'rgan Davron esa ajablanib qoldi. Tavba, nima bo'lgan bunga? Dedi o'ylanib. Qiladigan biror narsa dedimmi? Nazokat, nazokat deyapman. Lekin rafiqasi javob bermadi. Davron yotoqxonaga kirib borganida ayoli yuzini ko'rpaga bosib yotardi. Iye, nega xafa bo'lyapsan? Nazokat eriga qattiq tikildi. Men kechgacha kelishingizni kutib o'tiraman. Mana bu to'rt devor yutib yuborgudek bo'ladi. Yorilib ketaman, siqilib ketaman. Kelishingizni poylab, soatga ko'z tikib o'tiraman. Siz esa kelasiz u, choy ichib uxlaysiz. Men bilan ishingiz ham yo'q. Bu nima qilyapti? Ahvoli yaxshimi? Nima kerak bunga deb o'ylab ham ko'rmaysiz. Men sizga ovqat pishirib, o'rin solib beradigan xizmatkorman xolos. Davron kulimsiragancha ayolining yoniga o'tirdi-da, sochini siladi. Jinni, bu gaplarni qayerdan olding? Aytdim-ku, ertaga ishxonaga hamkorlarimiz keladigan. Shuning uchun ertaroq borib tayyorgarlik ko'rish kerak edi. Bugun shunaqa bo'lib qoldi xolos. Boshqa payt kerak bo'lsa, ertalabgacha gaplashib chiqaman sen bilan. Davron yana picha gapirdi. Nazokatning ham arazi tarqay boshladi. Lekin kuni bo'yi o'tirib zerikib ketaman-da, nima qilay? Faqat bugun. Xo'p, ertadan hammasi izga tushadi. Bo'pti, mayli. Damingizni ola qoling. Ertaga o'zim vaqtliroq uyg'otaman. Davron ishxonasida o'tirardi. Yarim soatdan beri hujjatlarni titkilayverib, bosh shib ketdi. Shu payt eshik ochilib, hamkasbi Tolibning tirjaygan basharasi ko'rindi. "Mumkinmi, kichik boshliq?" deya kirib keldi Tolib hamon tirjaygan kuyi. Davron bu odamni unchalik xushlamaydi, chunki Tolib hech narsani o'z oti bilan aytmasdi. Davronni ham boshliq o'rinbosari deb emas, kichik boshliq deb chaqirardi. Ayniqsa kichik so'zini alohida ta'kidlardi. "Xo'sh, nima bilan bandsiz?" "O'zim, boshim g'ovlab ketdi," deya kerishdi Davron. Qog'oz titkilay berib, "O'zim ham qog'ozga aylanib qolmasam bo'ldi ish qilib. Unda biroz yig'ishtirib tur ishingni. Sendan bir narsani so'ramoqchi edim." Davron o'zi chalg'imoqchi edi. Shuning uchun hamkasbining taklifi ayni muddao bo'ldi. Tolib esa muhim bir gapni aytmoqchi bo'lgandek yaqinroq kelib o'tirdi-da engashdi. "Shu desang, bugun raisning tug'ilgan kuni," dedi. "Ana shunaqa," degandek labini burib, "unga sovg'a olgandim." "Rais, sen shirkat bir katta ishlamasding shekilli. Yana qanaqa rais?" "Rais, sen shirkat bir katta ishlamasding shekilli. Yana qanaqa rais?" "Xotinni aytaman-da, o'shanga bitta zakonni telefon olgandim podarkaga. Anavi Samsung Galaxy deganidan." Davron hamkasbiga ajablanib tikildi. Qoshini chimirdi. "Sen 100 so'mning ustida tikka turarding-ku, nechun?" "Endi jag'ini yopish uchun-da, qachon ishdan charchab borsam, falon dugonam telefon olibdi. Pistoni iPhone olibdi deb quloq miyamni yeb yuboradi. Shunga quloqimning tinchini o'yladim-da. Sen ham olib bersang bo'lmaydimi?" "Yo'g'e, ayol kishida sotka bo'lishini yoqtirmayman. Menda damashni bor. Gaplashaversin kim bilan gaplashsa." "Mayli, o'zing bilasan," dedi Davronning fikrini o'zgartirib bo'lmasligini anglagan Tolib. "Bo'pti, buni raisga olib borib beray endi." Tolib ishga ko'milib ketdi. Ayniqsa mehmonlar kelib ketgandan keyin kechgacha tuzilajak shartnoma borasida bosh qotirdi. Bir to'xtamga kelganida esa atrofga qorong'ulik yoyilib bo'lgandi. Ko'zini ishqalab, kostyumini kiyayotganida telefoni jiringladi. Ayoli ekan. "Dadasi, kelyapsizmi?" dedi nazokat biroz araz ohangida. "Meni unutib ham yubordingiz shekilli." "Yo'q, mana boryapman. Ishim sal ko'payib ketdi. Shunga..." Nazokat choy damlab kelganida eri yostiqqa yon boshlagancha uxlardi. "Dadasi," dedi u Davronning yelkasidan ohista turtib. "Turing, choyingizni damlab keldim. Ovqat sovumasdan yeb oling." Davron nimalardir deb gapirdi-da, nargi yon boshiga ag'darildi.
Dadasi, dedi nazokat xunobi oshgancha choynakni dasturxonga qo'yib. Tura qoling endi, meni tinch qo'y, uyqum kelyapti, charchaganman. Ayolning eriga rahmi keldi. Bechora, dedi ichida. Rostdan ham charchagan shekilli, lekin uning ichida bir qaysarlik bosh ko'tarayotgandi. Ehtimol, har kuni to'rt devor orasida siqilib, erini kutib o'tirgan ayollarning barida bo'lar bu qaysarlik. Nazokat uchun hozir eri u bilan gaplashib o'tirish shart edi. Shuning uchun u Davronni qattiqroq turtib yubordi. Tursangiz-chi, dedi yig'lamoqdan beri bo'lib. Davron ko'zini ishqalagancha o'tirdi. Keyin uyqusiragancha ayoliga qaradi. Odam ham shuncha bag'ri tosh bo'ladimi? Uxlayapman. O'zbekchani tushunasanmi? Uxlayapman. Charchadim. Kuni bilan ola hakkaning itidek bir u yoqqa, bir bu yoqqa chopdim. Hozir esa uxlamoqchiman. Nazokat o'rnidan turdi-da, faqat shunaqa qilasiz. Meni ham ozroq o'ylang-da. Men sizdan dalada ketmon choping, ariq qazing, yer haydang deb so'rayotganim yo'q-ku. Biroz gaplashib o'tiraylik, deyapman. Siz esa shuni ham ravo ko'rmaysiz menga. Ayol ayni damda eri ortidan kelib sochini silashini bo'ldi. Bir og'iz gaping, ayt, nima haqida suhbatlashamiz, deyishini kutdi. Teskari qarab picha o'tirdi. Lekin hech qanday o'zgarish bo'lmagach, ortiga qaradi-yu, na yig'lashini, na yig'lamasligini bildi. Davron pishillab uxlab yotardi. Hormasinlar kichik boshliq, shundoq ham ertalabdan beri tund kayfiyatda yurgan Davronning asabi battar buzildi. Ammo ichidagini sirtiga chiqarmadi. Keling, mulla Tolibbek, dedi piching aralash. Lekin uning pichingini yo sezmagan, yoki sezmaganlikka olgan Tolib shosha-pisha gapira boshladi. Shu desang, kechagi telefonni olib to'g'ri ish qilgan ekanman-da. Uyga bordim, telefonni berdim-u, uyqum kelgunicha mazza qilib televizor ko'rdim. Bir soat ko'rdim, xotinim indamadi. Ikki soat ko'rdim, tinchlik. Yo qudratingdan, deb shundoq rais boshchaga qarasam, telefonga yopishib olgan. Ora-sirada ataylab, ovozimni balandlatib, xotin poshsha, qaravorasizmi desam ham eshitmadi-yu, buni ta'riflashga til ojiz. O'zi kecha jannatda yashagandek bo'ldim o'zi ham. Qarg'adek qaqqillash yo'q, ola shaxshaqdek shaqqillash yo'q, tippa tinchlik. Davron hamkasbiga yalt etib qaradi. Tushundim, tushundim, dedi ikkala qo'lini ko'tarib to'lib. Bu gaplarning senga qizig'i yo'q, lekin meni bilasan, bir narsani ichimda saqlab tura olmayman. Gap unda emas. Rostdan ham xotining hech narsa demadimi? Aytmoqchimanki, telefonni ko'rib, "Ha-da, oldinlari kech borib uxlab qolsam, noligani noligan edi. Endi miq etmadi. Bu deyman, senda ham muammo bor shekilli. Bilasan-ku, hali kelining yosh. Shunga endi ba'zida to'rt devor ichida siqilib ketaman, zerikaman," deydi. "Yo'li oson," deya stulga suyanib oldi Tolib. "Menga o'xshab Samsung Galaxy podarka qil, tamom. Xotining ham o'yinchog'ini topadi, zerikmaydi, ham quloqingni qoqib qo'lingga bermaydi." Davron o'ylanib qoldi. Ham kasbining gapi jo'yaliday tuyuldi. Ham nazokatga biror nima sovg'a qilmaganiga ham ancha bo'libdi. U ishdan ertaroq chiqdi-da, yangi telefon sotib oldi. Tolib olganidan keyin uni chiroyli qilib o'ratdi. Erining barvaqt kelganidan quvongan nazokat Davronni xursand holda kutib oldi. "Bugun kun qayoqdan chiqdi, dadasi?" dedi ajablanganini yashirmay. Davron esa yolg'ondan noligan bo'ldi. "Senga hech tushunmayman-da. Kech kelsam ham gapirasan, erta kelsam ham gapirasan. Ertaroq kelay dedim shu. Hazillashaman-da, meni xursand qildingiz. Siz kiyimlaringizni almashtiravering, men hozir issiqqina shavla suzib kelaman." Ovqatlanib bo'lishgach, Davron dasturxon yig'ishtirayotgan ayoliga gap qotdi. "Nazo, o'ylab qarasam, to'ydan keyin senga hech narsa sovg'a qilmagan ekanman. Nega endi? Chiroyli guldasta bergansiz-ku, hali ham ko'z o'ngimdan ketmaydi. U endi kichkina narsada, kattarog'ini aytyapman." "Nega so'rayapsiz?" "O'zim o'ylab-o'ylab senga bir sovg'a oldim." Nazokat qo'lidagi kosani dasturxonga qo'ydi-da, erining yoniga cho'kkaladi. "Rostdanmi? Nima oldingiz? Bera qoling." Davron sumkasini ochdi-da, ichidan chiroyli bezatilgan qutucha chiqardi. Nazokatning ko'zi quvonchdan porlab ketdi. "Nima bu?" dedi qutini shosha-pisha ocharkan. "Ochsang bilasan." Nazokat qutuchadan telefonni oldi-da, biroz tikilib qoldi.
Keyin ko'zlariga ishonmaganday aylantirib ham ko'rdi. "Shu mengami?" dedi o'ziga kulib tikilib turgan Davronga qarab. "Ha, o'zingga. Endi men yo'g'imda zerikmay o'tirasan. O'zim senga bu telefonda nimalar qilish mumkinligini o'rgatib qo'yaman." Nazokat eshik qo'ng'irog'i jiringlaganini eshitdi-yu, qo'lini sochiqqa artib eshikni ochdi. Dugonasi Salima kelgan ekan. "Kel, dugon, anchadan beri ko'rinmay qolding. Ahvoling yaxshimi?" deya mehmonni ichkariga chorladi u. Nazokat dugonasini mehmonxonaga olib kirdi. So'ng dasturxon yozmoqchi bo'lgandi, "Salima, o'tir bundoq, hech narsaga ovora bo'lma. Sen bilan bir gaplashay deb keldim-da", dedi. Nazokat o'tirganda hamki telefoni jiringlab qoldi. Davron ekan. "O'rganib oldingmi?" so'radi Davron. "Qiynalmayapsanmi?" "Yo'q, osongina ekan. Yana o'zingiz ham ba'zi imkoniyatlarni o'rgatib berasiz-da kelganingizdan keyin. Maylimi?" Nazokat ko'p gaplashmadi. "Dugonam kelgan", dedi-yu, telefonni o'chirdi. Qo'lidagi shapaloqday telefon esa dugonasining e'tiborini tortdi. "Voy pismiq", dedi Salima telefonga qo'l cho'zib. "Balosan, balo. Indamay yurasan-u, mana bunaqa telefonlar ishlatasan. Qachon oldira qolding? Kecha sovg'a qildilar, zerikmay o'tirasan deb." Qulog'ining tinchini o'ylabdi-da, deya jilmaydi Salima. "Lekin zo'r ish qilibdi. Endi sen bilan bemalol gaplashib o'tirsak ham bo'ladi WhatsAppda." "WhatsApping nima u?" hayron bo'ldi Nazokat. "Dugonalar, qadrdonlar bilan gaplashadigan sayt. Xohlagan vaqtda yozishib o'tiraverasan. Xohlasang rasm, xohlasang qo'shiq, xullas hamma narsa jo'natsang bo'ladi." Salima dugonasini rosa qiziqtirgach, Nazokatni ham o'zi aytgan saytga a'zo qilib qo'ydi. So'ng gaplashib turasan deb o'zining va ba'zi tanishlarining telefon raqamini kiritib, Nazokatning profiliga kiritib qo'ydi. "Qalay kichkina janob", deya odatiga ko'ra tirjaydi Tolib. "Yana o'sha dunyoni ichida saqlagan qog'ozlaring bilan dardlashib o'tiribsanmi?" Davron hamkasbiga xushlamaygina tikildi-da, qo'lini ikki yonga yozib kerishdi. "Bir marta maslahatingga amal qildim", dedi ruchkani stolga tashlab. "Kecha keliningga telefon olib berdim." "Qoyil, zap ish qilibsan lekin. Xo'sh, natijasi qanday? Chakkaga uchib qoldimi?" Tolibning "chakkaga uchib qoldimi" degan gapi Davronning hamiyatiga tegdi. "Menga qara, xotinim sening cho'ringmas, behurmat qiladigan", dedi so'zlarini dona-dona qilib.